O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining 2023 yil 11 oktyabr kungi tegishli farmoyishiga asosan joriy yilning 1 noyabr kunidan 30 noyabr kuniga qadar ichki ishlar organlarida jismoniy va jangovar tayyorgarlik oyligi deb e'lon qilindi. Ushbu oylik doirasida Andijon viloyati ichki ishlar organlari xodimlari o'rtasida ham turli tadbir va musobaqalar tashkil etilmoqda. Xususan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi va uning quyi tizimlarida xizmat qilayotgan ayol xodimalar va erkak xodimlar o'rtasida merganlik musobaqasi o'tkazildi. Musobaqa avvalida xavfsizlik qoidalari to'g'risida atroflicha ma'lumotlar berildi. Shundan so'ng 16 ta shahar tumanlardan kelgan ichki ishlar organlari xodimlari o'zlarining merganlik mahoratlarini namoyish etdilar. Yuqori saviyada bo'lib o'tgan musobaqa g'olib va sovrindorlari diplom hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Mana bugun Andijon viloyatida ayol xodimalar o'rtasida merganlik musobaqasi bo'lib o'tdi. Bunda faxrli 3-uchinchi o'rinni egalladim. Yanada o'z ustimda mustahkam ishlab, kelgusi musobaqalarda faxrli 1-uchinchi o'rinni olish uchun o'z oldimga maqsad qilib qo'ydim. O'tkazilayotgan bu kabi musobaqalar ichki ishlar xodimlarining jismoniy va jangovar tayyorgarligini oshirish hamda kutilmagan holatlarga shayligini ta'minlashda qo'l kelishi bilan ahamiyatlidir. Hozirda Andijon viloyati ichki ishlar organlarida jismoniy va jangovar tayyorgarlik oyligi doirasidagi tadbirlar davom etmoqda.